Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun yana sizlar bilan Nodir Unboxing kanalida ko'rishib turibmiz. Bugun obzor qiladigan, ko'rib chiqadigan telefonimiz Galaxy A10. Sizlar bilan bungacha A20, A30, A40, A50, A70 ham ko'rib chiqdik. Agar keyingi videogacha kelib qolsa, xudo xolisi A80 ham chiqarishga harakat qilamiz. Demak, unboxing qilishi telefonni xususiyatlarini tushuntirishi bizni boshladi. Telefonni arzon, ya'ni budjetli telefonligini korobkani o'zidan bilib olsangiz bo'ladi, chunki oddiy karton emas, qog'ozdan foydalangan, sal anaqa bo'lmagandan sal farq qiladi xolos. Demak, telefon haqida birpas tur gaplashamiz. Telefonning shtrix kodi yo'qolganda topsa bo'ladi deyishadi, lekin bu narsa meni tajribamdan o'tmagan hech qachon. Bu yerda telefonning menimcha makulaturasi bo'lsa kerak, anaqasi telefon dokumentlari, garantiyali talon va o'zbekcha, ruscha, inglizcha, tatarcha, hindcha narsalar bor bo'ldi. Oddiy quvvatlagich, ya'ni bu yerda hech qanaqa yengilik yo'q. Samsung o'zining oddiy quvvatlagichi, ya'ni tezkor quvvat ololmaydi telefon. Samsungning 70-yilda chiqqan naushniki. O'sha 1000 rublik naushnik 1 tenga qimmat bo'lgan. Bu yerda aytib o'tdim, zaryad quvvatlagich oddiy bo'lgani bilan bo'lish bilan birga USB ham oddiy, ya'ni micro USB 2.0. Type C 3 emas, telefon Samsung hozirgi kundagi eng arzon smartfoni bo'lgani uchun telefonni hamma narsasini arzon narsadan foydalangan kompaniya va kalit skripka desak ham bo'ladi, kalit desak ham bo'ladi, shu narsa bor. Telefonni korobkasida ko'rib tursizlar, boshqa hech narsa qolmadi. Endi bizga bu narsalar kerak emas, bu narsalar video davomida ishlatmaymiz. Endi faqat telefon haqida gaplashamiz. Xo'p. Xo'p, bu yerda telefonni korpus haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchi bo'lib har doimgidek bu yerda plastik joylashtirilgan va orqa old tarafi shisha, Gorilla Glass 3 yoki 5, hech qatda bunaqa ma'lumot yo'q. Bitta kamera foydalangan A seriyada, faqat mana shu A10 da menimcha bitta kamera bor, qolgan hammasi ikkita kameradan foydalangan kompaniya. Telefonning teg qismida 3.5 mm audio jack quvvatlagich, telefonning yon tarafida qulplash knopkasi, ovozni baland past qiladigan knopka. Telefon orqasiga o'rnatilgan, faqat M10 da ko'rdingizlar bilan boshqa A seriyada hech qanaqa bunaqa narsa yo'q edi, faqat tegi qo'yishyotdi. Kolonka orqasida, bu albatta telefonning minusi, chunki telefon odatda mana bunaqa shaklda turgan bo'lganda vizib kelsa, ovoz pastroq bo'lsa, siz eshitmasligingiz mumkin. Ya telefonni bundoq qo'yib, musiqa eshitmoqchi bo'lsangiz ham albatta ovozi pastroq keladi, bu bitta minus hozircha. Telefonning ekranidagi piksellarning soni 720 ga 1520, PPI'si ham o'z-o'zidan juda ham past, ya'ni 271. Bu ko'z uzoq vaqt telefonning ekraniga qarab turadigan bo'lsangiz, ko'zingizni chachatib qo'yadi degani. Endi telefonning ichki xususiyatlariga keladigan bo'lsam, telefonni birinchi bo'lib aytaman, xotira turi 2 GB 32, boshqa hech qanaqa tur mavjud emas. Ya'ni siz A10ni 4 GB operativkalarini olaman desangiz, topolmaysiz bozorda bu narsani, iloji yo'q. Samsung bizani, ya'ni klientlarning talabini inobatga olmagan bu borada. Nu, doimiy xotirani 1 TB ko'tarishingiz mumkin. Menimcha bu g'irro marketing, sababi 1 TB flashga 100 dollardan arzon bo'lmaydi baribir. Telefonning o'zi 125 dollar. Unga albatta 1 TB flashga qo'yib foydalanmaysiz. Buni Samsung ham yaxshi biladi, shuning uchun sal o'yin qilgan bo'lishi mumkin bu joyda. Xo'p, telefonni endi video kartasini va protsessoriga to'xtaladigan bo'lsam, Samsung o'zini Exynos protsessoridan foydalangan bu model uchun Xitoy va Amerika uchun bilasizlar, Snapdragon'dan foydalanadi. Qolgan dunyo boshqa любой burchak uchun albatta Exynos'dan foydalanadi. Bunda Exynos 7884 versiyasidan foydalangan 8 yadrli video kartasi Mali-G71. Batareyaga keladigan bo'lsak, batareyasi 3400 mAh. YouTube'da sinab ko'rganimizda Wi-Fi rejimda yarim soat davomida 6% zaryad sarfladi. Lekin PUBG Mobile'da vaqt yo'qotib, asab yo'qotib sinab ko'rmadi, chunki hammasi ko'rsatib turibdiki, video kartasi yoki boshqa funksiyalar ko'rsatib turibdiki, operativ xotirasi o'ynasa bo'ladi, o'ynasa bo'lmaydi emas, lekin asabingiz buzilishi tayin, telefonni balki qattiqroq buzilib olsa otib yuborishingiz ham mumkin. Shuni hisobga olib, biz bunda PUBG Mobile'da sinab ko'rmadi. Endi sizlar telefonni kamerasini ko'rishingiz mumkin, kunduzi va kechasi olingan kadrlarni telefonda ko'rishingiz mumkin, videolarni va videoni va rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Samsung Galaxy A10 smartfonini kamerasini sinab ko'ramiz. 13 megapiksellik kamera, 1.9 diafragma va 28 mm burchak ostida tasvirga ola oladi. Va sekundiga Full HD kashfida 30 ta kadr oladi 1 sekundda. Kameraning o'zi ko'rib tursizlar, kunduz kuni qanaqa olishini, jonaqa yomonda bo'lmaydi, telefonni narxidan kelib chiqib yaxshi baho qo'ysa bo'ladi.
telefonu kamerasiga. Orqa kamerani ko'rdinglar, endi frontalni kamera, ya'ni selfie kameraga keladigan bo'lsak, 5 megapiksellik diafragmasi 2.0. Endi dinamikasini ham ko'ramiz. Mana men boshida aytgan holat, ya'ni telefoningiz pastga qarab, ekran tepaga qarab turganingizda muzikani eshitirishni ko'rib turibsizlar. Endi ko'targanda qanaqa? Farq sezasizlar. Bu ham bitta minus. Nu kolonkasi past, bu ham juda ham past. Kolonkasi ko'chada vizit keladigan bo'lsa, telefoningizni qulog'ingizga yopishtirib yurishingiz kerak, mana qilib, agar siz ko'chada telefon kelganini eshitmoqchi bo'lsangiz. Shuning bilan xudo xolasa endi ana xulosalarga o'tamiz. Menimcha telefon o'zining narxiga nisbatan 125 dollar, ya'ni 1.79 ming so'm bo'lsa ham baribir qimmat. Chunki ancha muncha narsa yo'q, ancha-muncha minuslari bor telefon sotib olmasligiga yetarli kriteriya, ya'ni yetarli bahonalar bor telefon sotib olmasligiga. Bitta fishkasi, ya'ni zo'r tarafi deb oladigan bo'lsak, uni kattaligi, ekranning kattaligi, lekin ekran katta, telefon katta bo'lsa ham batareykasi 3400, bu albatta kam, 3400 bitta odamga hozirgi kunda yetmayapti. Xo'p, yana bitta minusi, telefon bitta qo'lda ushlashga noqulay. Odatda budjetli telefonlar kichkina bo'ladi razmeri. Masalan, Xiaomi oladigan bo'lsak, Note 6, Note 5 yoki Mi 5lar ham bitta qo'lda ushlashga qulay. Lekin bu yerda juda ham katta, juda ham qo'pol qilib ishlagan telefonni sig'imini kompaniya. Telefonni nobodo sotib olishga qaror qilsangiz, shuncha gapdan keyin ham Ermakon do'konidan 1.79 ming so'mga sotib olishingiz mumkin, yoki bo'lmasam uydan o'tirib olib 6.9ga kirib zakaz qilsangiz ham sizlarga uyingizga dastavka qilib berishadi telefonni. Telefon narxini aytib o'tdim, 1.79 ming so'm. Shu bilan menimcha telefonni ortiqcha yomonlayormadim. Balki shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin telefonni bori shu, qozonda bori, cho'michga chiqadi deganlaridek. Telefonda borlari mana shu videoga chiqdi. Shu bilan bugungi videoyimiz o'zining nihoyasiga yetdi. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar.